Bir paytlar Warren Buffett shunday degan edi. Qanchalik ko'p bilim olsang, shunchalik ko'p pul ishlaysan. Bu ochiq haqiqat. Sen omadli insonlarga qara. Bular Bill Gates, Warren Buffett, Elon Musk, Jeff Bezos va boshqa katta natijalarga erishgan insonlarga qara. Nega ular omadli bilasanmi? Chunki ular vaqtlarini to'g'ri sarflashadi. Ular har kuni yangi bilimlarni o'rganishga harakat qilishadi. Warren Buffett dunyodagi eng boy insonlardan va u shuningdek kuniga 5 soat kitob o'qishi bilan ham mashhur. Bill Gates haftasiga bitta kitob o'qiydi. Mark Cuban kuniga 3 soat o'qiydi. Ularning o'rtasida umumiy nimadir bor sezgandirsan. Omadli insonlar bilim olishdan hech qachon to'xtashmaydi. Tasavvur qil. Har kuni senga 86400 dollar pul beriladi. Lekin kunning oxirida bu pullar g'oyib bo'ladi. Sen endi u pullarni qaytara olmaysan. Demak, sen pullarni g'oyib bo'lmasidan oldin ularni ishlatishing kerak. Ishlatganda ham aql bilan kerakli joyga sarflashing zarur. Hamma gap shundaki, bizda faqat bir kunda 86400 soniya bor xolos. Ko'pchilik insonlar bu vaqtlarni odatdagidek qabul qilishadi. Insonlarning ko'pchiligi bu vaqtni shunchaki o'tkazib yuborishadi. Biz bu vaqtni hech qachon ortga qaytara olmaymiz. Shunday ekan, biz uni aql bilan sarflashimiz zarur. Biz vaqtimizdan samarali foydalanishimiz kerak. Vaqtingni bekorchi va kerakmas bo'lgan joylarga sarflagandan ko'ra, har kuni nimadir yangi bilim olishga, tajribangni oshirishga sarfla. Yangi bilimlar qidir. Sen har kuni o'yinlar o'ynab, seriallar ko'rib, kinolar ko'rib, do'stlaring bilan bekor o'tkazgan vaqting hech qachon qaytib kelmaydi. Sen vaqtni sarflashing bilan ular bir umrga g'oyib bo'ladi. O'z vaqtingni aql bilan ishlat. Kitob o'qi, bilim ol, tajriba orttir. O'zingga va kelajagingga kerak bo'ladigan bilimlarni o'rgan. Insonlarning aksariyati sal qiynala boshlashsa, orzularga yetishishdan voz kechishadi. Ular hali urinib ko'rmasdan turib taslim bo'lishadi va shu tarzda ularning orzular ham o'ladi. Bunda insonlarda o'zlariga bo'lgan ishonch yo'q. Agar unda insonlardan bo'lmasang, senda orzu va maqsadlaring bo'lsa, demak sen orzularingni amalga oshirish uchun qo'lingdan kelgan barcha ishlarni qilishing shart. Balki sen bir necha bor omadsizlikka uchrarsan. Lekin bu muhim emas. O'zingga ishonishdan hech qachon to'xtama. Hayotda yashayotganimizning o'zi bir sinov. Ba'zida sen omadsizlikka uchraysan. Bu omadsizga aylanding degani emas. Sen qachonki qayta urinishdan to'xtasang, ana o'shanda omadsizga aylanasan. Unutma, o'zingga o'zing turtki ber. O'zing xohlagan insonga aylan. Agar sen hali erishmagan natijalaringa erishmoqchi bo'lsang, unda hech qachon qilmagan ishlaringni, vazifalarni bajarishni boshla. Dunyoning eng boy odamlaridan biri bo'lgan Bill Gatesdan bir paytlar so'rashgan. Agar sizda imkoniyat bo'lsa, qaysi super qobiliyatni xohlagan bo'lar edingiz? Bill Gates shunday javob berdi. Agar menda shunday imkoniyat bo'lganda, men kitobni tezroq o'qish qobiliyatini tanlagan bo'lar edim. Omad bu pul, shon-shuhrat yoki bo'lmasam hashamatli uy, mashina degani emas. Omad bu o'zingni o'zing xohlagan eng zo'r holatingga olib chiqishdir. Omadga erishish yo'lida ko'p bora yiqilasan. Eng asosiysi o'rningdan turishing shart. Har yiqilib o'rningdan turganingda sen yanada bilimliroq, tajribaliroq va yanada kuchli bo'lishing kerak. Fikrlashing doim o'zingga ishonishga majbur qilsin. Agar orzularingni sotsang, ulardan voz kechsang, yengilsang, taslim bo'lsang, unda sen hech qachon qanchalik omadga erishishing mumkinligini bila olmaysan. Hech qachon o'zingdan shubhalanma, chunki shubha juda ko'plab insonlarni taslim bo'lishga majbur qilgan va orzularini yengib qo'ygan. Shunday ekan, harakatda davom et.